o'zbekiston fuqarolari uchun patent bu amal qilish muddati davomida rasmiy ravishda rossiyada ishlashingiz mumkin bo'lgan hujjat hüccet. hujjatni qayta ishlash tartibi va qoidalari o'zgartiriladi bundan buyon uni olish uchun bir qator harakatlar talab qilinadi patentsiz ishlash bu avtomatik ravishda noqonuniy ishlayotgan muhojir deb tan olinishiga olib keladi yangi qonun yangi qoidalarga qaramay ish uchun patentga qo'shimcha ravishda quyidagi tartiblar talab qilinadi arizachiga va ish beruvchilarga proseduralarni o'tkazish tartibi bevosita o'zbekiston fuqarosi holati va maqomiga bog'liq ish uchun ro'yxatdan o'tish bir biridan farq qilishi mumkin patent qabul qilish rvpni tozalash yashash huquqini yo'llash alohida toifadagi shaxslarning rasmiy ishga joylashishi rossiya federatsiya qonun hujjatlari qoidalari va tartiblari rossiyadan kelgan ish beruvchilarga va ularni kompaniya tomonidan qabul qilingan holatlardan qat'iy nazar ularni o'zbekiston fuqarolariga murojaat qilishiga imkon beradi asosiy shart bu ish beruvchining chet el fuqarosini rasmiy ravishda ishga qabul qilish yoki u bilan shartnomani bekor qilish to'g'risida xabardor qilish rossiyada ishlashga ruxsat olish uchun hujjatlar ichki ishlar vazirligining migratsiya bo'limiga topshiriladi hujjat ariza beruvchi bilan shartnoma imzolagan kundan boshlab 3 kun ichida uzatiladi va ichki ishlar vazirligi ichki ishlar boshqarmasining tarkibiy bo'linmasiga beriladi maksimal amal qilish muddati 12 oy shundan keyin hujjat qayta rasmiylashtiriladi belgilangan muddatdan oshib ketishi ko'zda tutilmaydi to'lovlarga diqqat bilan e'tibor bering kechiktirilgan to'lov patentning bekor bo'lishiga olib keladi